Oh, ijod. Dardginam. Sen mening oromim, raqiba. Uyqusiz tunlarim yoritgan shamchiroq. Muqaddas tanholik habiba. Goh chorlab, goh deyman. Ket yiroq. Oh, ijod alama, dardlari. Sen tushday qolasan tun ichra. Men esam o'zimni sezaman tongdan ham go'zalroq. U choqda men sherman. Sher esa mehnatim, shuhratim, taqdirim va chehram. Hayajonni mikrlar qalbi ustida o'ylaganimda meni xayolimga bitta obraz keladi. Keng to'la oqayotgan daryo. Qirg'oqlariga sig'masdan tiniq suv. Shu suvni har bir odam ichganda bahramand bo'lib, toliqqanda dam olib, yana kelib to'yib ichaman deb orzu qilib daryoni ayajonni haligi ko'ngillarida qalblariga men o'xshataman. Bu shuncha bu odam o'sha qalbga mehrga to'laydiki, mana shu atrofdagilarga hech uni o'lchab bo'lmasdi, hammaga yetardi. Mana shu xonadonga biz 1941-yilda urush boshlanganda ko'chib kelganmiz. Shunda men 2 yashar edim. Bu uy hali oxirgi kishi bitmagan, 2 xonasi bitgan edi. Qolgan xonalari bitmagan, urush boshlanib ketdi-da. Shu dadam frontga ketdilar. Shu urush boshlangandan keyin bu uyni qurilishi qolib ketdi-da. Frontga bordilar, frontdan qaytib keldilar. Endi men bu vaqtlarni eslamayman. Bu buvim, ayajonim gapirib bergan lana hozir sizga gapirib beryapman. Keyin 44-yilda dadam vafot etdilar. Shu men dadamni hayotli paytlarida ko'z oldimga keltira olmayman, hech eslamayman men. Lekin o'sha dafn etish marosimini ko'z eslayman. G'afur G'ulom bilan juda qadrdon do'st edim. Shu G'afur G'ulom meni quchoqlab yig'laganini men aniq eslayman. Mana shu xovlining o'rtasida G'afur aka meni quchoqlab yig'laganini shu narsa esimda qolgan. Shu unda 5 yashar bola edim. Opam 7 yashar. 12-13 yoshlarimdan boshlab shu ayajon, ayniqsa dadajon qanday odam bo'lganlar. Shuni sekin, asta sekin anglab boradim. Lekin bir 30 yoshimga kirganda men shuni to'la angladim. Manzur Bepa, siz qanday qilib Hamid Olimjon bilan tanishib qolgansiz degan savolni berdim. Katta anjuman bo'ldi-da. Shunda men sal kechroq qolib bordim. Borsam hech qayerda joy yo'q. Bir vaqt bu yoqda joy bor degan ovoz eshitib qarasam, Hamid Olimjon o'tirgan ekan. "Bo'ta joy bor, keling" dedi-da. Keyin men borib Hamid Olimjon yoniga o'tirdim. Keyin bu birpas o'tirdim. Qo'limda hali paltoyimni topshirgan nomerni qatib o'ynayvergan ekanman, Hamid Olimjon tortib oldi-da, cho'nchaga solib qo'ydi. "Hali beraman, menga ishonavering, menda turadi" dedim. Shuna mayli somon bo'lgandan keyin chiqdim. Eshikni oldida o'sha kutib turdim, Hamid Olimjon chiqavermadi. Hamma chiqib paltolarini olib ketdi. Keyin bir vaqt Hamid Olimjon keldi kulib. "Mana nomeringizni olib, o'zi borib paltani olib, o'zi kiyizib qo'ydi. Keyin yuring, haliga shunda piyoda ketamiz. Uyingizga olib borib qo'yman" deb meni uyimgacha olib borib qo'ydi. Ana shunda bizni endi o'sha tanishuvimiz bilan shu to'yimiz ham o'shandan keyin bo'lib ketgan dedi.
هر بر شعرم میچید از حمید عالمجانگه بگن محبتم میکرد ولی بو حقیقتنم وفادار این عقلی دانشمند بر شاعرمز نه حیاته سینه قمصب اقشام چاغده خجران قشر ایکن خرارد اولگیو دین مشتاق بولب من و سالینگه یق چاغ طاقت ساغینگنده ازلب بر نشان قبرین دامان من آلمان یول کلترار دین منگه بر زمان اینده خر چاخ من التمان گل من بر حیات سن دیدین شایران یارو دنیادگی بیاتم اوزین من اون ناگهان ترک ایلگن دم قلدرگن بیتم و بیاتم اوزین یادینده مو بزلر ایل کرشکن چاخ بارلوخ کنگلمز دی منور ایده او عالم او آسمان او یشنگن با گویا وقتم گتیم میسر ایده عمرم بر آن سندن ایرو بولمده ساچلرم یکونده داله داله آق یلر سنه مندن یراق قلمده یلر کن کن امز شیر بخص ارا خوشالاق شم کبه یان مسک اگر کزلرین دی قرا کیچلردن تا یزلرین دی یارو صبحیدم قدر شایرم سین بایز حیات دا قالدن جانم کپریگین دا تدیو مکان کزین دا کزلرم قلبینده قلبم وجودینده ازم بودم نمایان تارین مین بلبل دی تاشب سیرسن غم و حسرتلرن ایلگین برباد سین شون دی ییرکی آلم ییرسن اگر مینین روحم بولسن دیسن شاد اولگیچ Yonginangda qolsam bir umr 30 yosh soch yoyiq ko'zlarim giryon juft ko'rsa zurriyot sherxon bulut nur qadam yetganicha ketsak ikki avlod ایجان جه سخر نیخش کردل این سبا خارده سخر ده تروب ساعت شو تور یارم بیشلی ده تروب اوترب اشلردل منشتی منشو استال استی ده اوترب کوب نرسل یادلگن اساسا سخر ده یادلردل شنه استال استی قردسی که جده کوب خالی ده که یادلگن نرسلر کوب بولرد یعنی اونو اوخشقین عرب نقصی ده علی باسی ده یادردل biz o'qiyolmasdik chiqib birinchi she'rlarni opamga manga Royxonga ayniqsa Royxonni juda yaxshi ko'rardilarda Royxonni vaqtlari sal bemalolroq edida oldilariga o'tirib mana shu uyga kirib ketishardi bilamanki she'r o'qiyaptilar bir yangi yozgan narsalar ustida gap ketyapti вот ko'proq unaqa shu Royxon bilan naq qilardilar lekin Royxon chiqib menga aytadilar voy ayajon bir narsani boshlabdilar shunday chiroyli shunday go'zal deb Royxon ancha ja yaxshi munosabat edi Royxon bilan ayajon o'zlarini ijod davrlarida yoshliklaridan ijod davrlarida eng boshlarida eng birinchi muallimim eng birinchi menga to'g'ri yo'l ko'rsatadigan mani eng katta muallimim bo'lgan bu Hamid Olimjon dirdilar birgalashib eng birinchi bo'lib mani she'rlarimni birga o'qirdik deb aytib berardilar. Men uchun bu dadajon ustida gapirganlari juda ham
katta baxt edi, chunki men bu kishini faqat kitobdan va she'rlardan bilardim. Ayajon mamnaqa deganlar, ayajon bunaqa deganlar deb eslaganimda kulkirpim yutadi. Voy, menga gapirmagan edilar, sizga gapirgan ekanlar. Chunki men hamma vaqt yonlarda bo'lganman, hamma vaqt ham solilarda, ham ozgina bemorlarda hamma vaqt bo'lganman. Birinchi bo'lib she'rlarni o'qib berardilar. Men ularga ko'p she'r o'qib berardim. Kitoblarni olib kelib, u kishiga masalan dam olayotgan bo'lsalar, kitoblarni ochib, ularga she'rlar o'qib berardim. Keyingi vaqtda ayajon juda ham katta bir dastonga qo'l urdilar, Hamid Olimjon to'g'risida. Lekin keyingi vaqtda hech yuragim ko'tarmadi. Hech yuragim ko'tarmadi. Uyqumni yo'qotdim men shuni olgandan keyin. Deb ayajonning sadoqatlari, ayajonning sevgilari, ayajon menimcha butun umrlarida yozgan she'rlari dadajonga atab, menimcha juda ham kichkina emas, juda ham katta haykal qo'yib ketdilar Hamid Olimjonga. Men hech kimni boshiga xijvon tushib shoir bo'lishini hech xohlamasdim. Bu nihoyatda og'ir qismat. Lekin nihoyatda katta baxt ham. Men shoir edim. She'r yozib yurardim. Lekin hammasi haligacha muhabbat haqida. Yuragingiz kuyib yotmagandan keyin undan cho'g'am odasham chiqmaydi. She'rda, she'rning har bir satrida, har bir so'zida harorat, o't olov yurish kerak. O'shandagina mening qalbimdan tug'ilgan she'r sizning yuragingizga borib tushadi. Shuning uchun bu Hamid Olimjonni yo'qotish meni uchun qo'limga qalamni mahkam berdiki, sen ikki shoir uchun ishlaysan. Mana sening qo'lingda ikkita qalam. Shu ikki qalamni tebrataver. Va men tebrataveraman, tebrataveraman. Yozaveraman, yozaveraman. Hech gapim tamom bo'lmaydi, qaynab chiqadi, chunki u dard hech tamom bo'lmaydi menda. Derazamning oldida bir to'p o'rik oppoq bo'lib gulladi. Gulni ko'rib ishqparast qalbim menga aytilgan darddan kuyladi. Sevgi qurg'ur buncha zo'r ekan. Hijron qo'shar ekan harorat. Ulg'udayin mushtoq bo'libman. Visolingga yo'q chog'i toqat. Seni qo'msab oqshom chog'ida kirib keldim shu tanash uyga. Biz bir choqlar yashagan uyda tunab qoldim xayollar birga. Buncha issiq, buncha yamshinam. Yoshlik kechgan torgina shu joy. Bunda yashar ajib onlardan, ishqla o'tgan tonlardan chiroy. Meni o'rab oldi hayajon. Yana ortdi sevgining kuchi. Sharq qizarib chiqmoqda quyosh. Oltinlandi terakning uchi. Sen kuylagan o'rik shu kecha burkandi oq. Oppoq chechakka men qadirdon xotira bilan jo'nab ketdim uyimga.